Assalomu alaykum. Mazza kanaliga xush kelibsiz. Bugun gullar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bilganlarim haqida sizlar bilan baham ko'rishni xohladim. Bundan 1-2 oy oldin Qora shahzoda va fikus gullari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tgandim. Undan keyin savollar ko'paydi. O'shaning uchun video olib qo'yishga harakat qildim. Bunga qo'shimcha yana 2-3 ta gullarni qo'shdim. Videomiz sal qiziqroq bo'lishi uchun hozir hammasini birma-bir aytib ko'rsatib o'taman. Mana bu dollar gulimiz. Bu gulga 11-12 yil bo'lib qoldi. Bu gul meniki emas, qaynonamniki. Gullarni juda ham yaxshi ko'radi. O'sha uchun sizlarga namuna sifatida bu gulni video qilib olishga qaror qildim. Mana ko'rib turibsiz, bu gul xuddi daraxtday bo'lib ketgan. Barglarni ko'paytirib, o'zidan mana atroskalar chiqarib, bu guldan 2 ta xuddi shunaqa ikkalasiga ham 11-12 yillar bo'lib qoldi dedi, lekin aniq o'zi ham bilmaydi. 10 yildan ko'proq degandi, 11-12 yillar bo'lishi kerak deb aytdi. Mana ko'rib turibsiz, shoxlari ham semirib, qalinlashib ketgan. Bundan juda ko'p atroskalar olib ekib turamiz. Bu gul unchalik injiq emas, tomirlatish ham shart emas. Tuvakka eksangiz o'zi unib chiqaveradi. Yana dollar guliga dollar qo'yib qo'ysa, uyga baraka olib keladi, ham odamni badavlat qiladi deb aytishadi. Mana buni namuna sifatida 1 oy oldin ekib qo'ydim, lekin unib chiqdi. Keyin dollar guliga qizil ipni niyat qilib bog'lab qo'yish kerak deydi. O'sha aytgan niyat albatta amalga oshar ekan. Mana bular ayol baxti gullari ekan. Bular haqida ham hozir birma-bir aytib chiqaman. Bunisi ham ayol baxti guli. Buni bilasiz, fikus guli. O'tgan safar kesib ko'rsatdim. Mana bu Qora shahzoda guli. Buni ham sizlarga hozir aytib o'taman. Mana bu hamma gullar haqida aytadigan, ma'lumotlar beradigan gullarimni jami rasmi edi. Fikus gulimni ikkinchisini ham oldim videoga. Hozir uni ham aytib o'taman. Qora shahzoda gulini kichkina bargligi, buni katta bargligi ham bo'ladi. Mana bu olgan joyimda xuddi mana shunaqa 4 ta shoxlik edi pastida. 3 ta shoxlik bo'lgan ekan, uzr, 4-inchisi keyin chiqdi. Bu gulga 2 yillar bo'lib qoldi. Mana ko'rib turibsiz. Bu Qora shahzoda gulini olib kelganimda tuvagi yo'q edi, klonkaga o'ralgan edi. Uyga olib kelib, shu turishda ekib qo'ydim. Gullarni tuvakdan tuvakka almashtirmang. Yangi olingan gullarni tuvakdan tuvakka almashtirmang. 1 yil o'tgandan keyin toki o'zini tutib olgandan keyin, tuvakka moslashgandan keyin boshqa tuvakka olishingiz mumkin. Men bu Qora shahzoda gulini kesganimdan keyin mana bu pastdan ko'ryapsiz, yangi barglar, yaproqlar chiqarishni boshladi. Bunisi yuqoridan chiqardi. Yuqoridan 2 ta shox chiqaryapti, ya'ni yaproqlarini chiqarib, endi unib o'smoqchi. Bunga 2 oylar bo'lib qoldi. Mana ko'rsatyapman. Mana bunday olsam yaxshi ko'rinar ekan. Pastdagilari yaproqlarni chiqarmadi, sal-sal qurib qoldi. Mana bu ayol baxti guli. Bu erkagi, buni ayol ham bo'ladi. Erkagi oq gullaydi, ayoli esa pushtirang bo'lib gullaydi. Pushtirangdan ham sal to'qroq bo'lib gullar ekan. Mana ko'rib turibsiz.
Bunga ham 2 yillar bo'lib qoldi. Buni o'sishi judayam qiyin edi. Sal orada qurib ham qoldi. Joyi to'g'ri kelmadi menimcha. Mana buniyam sotib olgan do'konimda ayol baxti deb sotgan edi. Aslida ayol baxti bu emas ekan. Mana bu birinchi ko'rsatganim ayol baxti ekan, lekin baribir bu gul menga yoqadi. Men uchun ayol baxti bo'lib qolaveradi. Chunki bu gulni ko'rinishi ham, gullari ham menga judayam yoqadi. Mana ko'rib turibsiz, xuddi искусственныйga o'xshaydi, lekin yo'q, tabiiy. Mana barglarni o'zi judayam chiroyli ko'rinadi. Bu gulga 2,5 yillar bo'lib qoldi. Bu gulni olib kelganimda kichkina tuvakda edi. Tuvagini almashtirmadim. 2 yildan keyin, yo'q, 1,5 yildan keyin tuvagini almashtirdim. Mana yaqinda yana bir bor almashtirganman. Mana bu ko'rsatayotganim o'tgan yili gullagan edi. Gullaydi-yu, guli yo'q bo'lib ketmaydi. 1 yildan keyin gulni rangi sekin-sekin o'zgarib, mana shunaqa ahvolga keladi, yashil bo'lib qoladi. Mana bular esa mana shu mayda boshlarida ochilishni boshladi. Mana shunaqa oppoq, chiroyli, odamni kayfiyatini ko'taradigan gul bo'lib chiqadi. Lekin vaqt o'tavergandan keyin guli yashilga aylanib qoladi. Mana birinchi gulini ko'rsatganimdek, mana shunaqa. Hozir boshqalarini aytib o'taman. Mana bu fikus guli. Bu fikus gulini kesib olganimdan keyin suvga qo'yib tomirlatdim. Tomir chiqmaydi, oq tochkachalar bo'lib qoladi. Keyin ekkanimdan keyin ham yana mana shunaqa bir shox bo'lib chiqdi. Buni yaqinda kesuvdim. Buni videosini qo'yganman. Mana ko'rib turibsiz, bir donagina yuqoridan shox chiqargan. Mana yaqinda. Mana bunisi eskisi. Bunga 6 yil bo'lyapti. Bu fikus gulini joyini almashtirganim uchun barglari mana shunaqa bo'lib kuyib qoldi. Fikus guli salqin joyni yaxshi ko'radi. Bu turadigan joy oynani oldiga quyosh tegmaydi doim. Quyosh nuri tushmaydi-yu, faqat qanday desam, xonamiz salqinroq, bu gulga salqin havo yoqadi. Keyin quyoshda tursa, mana shunaqa barglar kuyib ketadi. Mana bu yuqorisini kesib olganimdan keyin 2 ta shox chiqardi. Mana ko'rib turibsiz. Yana bitta siri bor. Agar fikus guli o'nib o'smasa, soya hovlidagi yerga ekish mumkin. Bironta bir daraxt tagiga eksak, o'nib chiqishi osonroq bo'ladi. Mana bu yuqoriga qarab o'syapti. Buni olib tashlash kerak. Bo'lmasam xunuk bo'lib o'sib qoladi. Buni ham hozir ko'rsatib o'taman. Ora-orada barglarni yuvib artib turish kerak bo'ladi. O'shanda barglari yaltirab turadi. Bunda ham savol berilgan, barglarni qanday yaltiratsam bo'ladi? Men hech narsa qilmayman, faqatgina suv sepib orada artib turaman. Mana hozir bu fikus gulini yuqorisini olib tashlayman. O'shanda yana shox chiqarib ko'paytiradi. Barglari eskirgandan keyin xiralashadi. Mana bu yangi barglar bo'lgani uchun yaltirab turgan bo'lishi mumkin. Mana bu uchidan mana shunday qilib sindirib olamiz. Hozir kesib atroska qilsam bekor ham o'nib o'smaydi, chunki hademay yoz keladi. Ozroq vaqtdan keyin bahorni boshida kessangiz atroskasi ekilgandan keyin o'nib chiqadi. Mana kesib yulib olganimdan keyin sut chiqdi. Sutini yo'qotish uchun loy surib qo'yamiz. Mana o'ziga keladi. Bu yana novda chiqargandan keyin, yana shox chiqargandan keyin buni ham videoga olib sizlarga ko'rsataman, sizlarga namuna sifatida. Mana bu o'zimni ayamni guli mana shunaqa uzun bo'lib o'sib ketadi. Agar yuqorisini olmasangiz,
bo'yiga qarab ketaveradi. O'shaning uchun yuqorisini olib tursangiz, eniga qarab o'sadi. Gullarni oyiga 3 marta yoki 4 marta tuprog'ini yumshatib turish kerak bo'ladi. Mana men sizlarga ko'rsatyapman. Pichoq bilan yengil-yengil tuprog'ini yumshatib turamiz. O'shanda gulimiz yana ham tezroq barglarni ko'paytirib, tezroq o'sishga va yaxshi turishga harakat qiladi. Avvalasi gullarni sevishimiz kerak, yaxshi e'tibor berib qarashimiz kerak. O'shanda gul biz qanday mehr bersak, gul ham bizga nimadir berishga harakat qilib, o'zini yaxshi tuta boshlaydi. Mana buni ham joyini o'zgartirgandim, barigi kuyib qoldi. Mana bu dollar gulini hozir men sizlarga ekib ko'rsataman. Hech qanday tomirlanmagan. Boyagi boshida ko'rsatgan, video boshida ko'rsatgan dollar guli daraxtidan tushib qolgan, ham salgina so'lib ham qolgan, hech narsa qilmaydi. Buni mana hozir ekib qo'yaman, lekin menimcha o'nib o'sib chiqadi. Buni ham videoga olib sizlarga ko'rsataman. O'nib chiqsa videoga olaman. Agar o'nmasa ishoningki, demak o'lib qolgan, o'nmadi bo'ladi. Javob o'sha bo'ladi. Mana ozgina tuproqqa shunday qo'yib qo'ysangiz ham o'zi o'sib chiqaveradi. Keyin gullarni o'zini egasi bo'lishi kerak. Masalan, mana shu dollar gulini men ekdim. Men bunga qarayman. Bu gul meni taniydi, meni his qiladi, meni biladi. O'shaning uchun o'zidan o'zi ko'payib ketaveradi. Gulga ko'proq e'tibor bersangiz, ko'proq parvarish qilsangiz, u ham o'zini yaxshi ko'rsatishga harakat qilaveradi. Mana orada barglarni yuvib, artib turishingiz kerak bo'ladi. Keyin tuprog'ini yumshatganimizdan keyin bu sepayotganim tuxumni po'chog'i maydalangani. Bu kalsiy sifatida ishlatiladi. Gulni yana ham yaxshi yashnatib, barglarni ko'paytirib, yaxshi o'sishiga yordam beradi. Buni sepgandan keyin 2-3 kundan keyin tuprog'ini yana bir yumshatib, suv qo'yib yuborish kerak bo'ladi. Ba'zi bir gullar suvni yoqtiradi, ba'zilari yoqtirmaydi. O'sha uchun gulga ko'p suv qo'ymaymiz. Oz-ozdan tuprog'i nam bo'lib turishi kerak. Mana yana bitta bu ayol baxtini ham xuddi shunday qilib yumshatib, kalsiy sepib qo'yamiz. Keyin gullar yana savol kelgan. Gulimni barglari yaxshi o'nib o'smayapti. Qanday olgan bo'lsam, o'sha holda turibdi deb aytib o'tilgan. Bu fikus gulini to'g'ri siz aytgandek bizda ham xuddi shunday bo'lgan. Gul o'ziga joyni tanlab olish kerak bo'ladi. Balkim joyi yoqmayotgandir, balkim tuvagi yoqmayotgandir. Tuvak katta yoki tuvagi kichkinalik qilayotgandir, o'sha uchun o'smayotgandir. Lekin o'sadi, vaqti kelsa o'sadi. Agar bo'yiga o'sib barg chiqarmayotgan bo'lsa, yuqorida ko'rsatib o'tganimdek, yuqorida endi o'nib o'sayotgan bargidan bitta qilib yulib olsangiz, chekkalaridan chiqishni boshlaydi, navda chiqarishni boshlaydi. Fikus gulini joyini almashtiring. Yaxshi o'nmayotgan bo'lsa, salqinroq joyga qo'ying. Quyosh nuri tushmasin. Quyosh nuri tushsa, barglar sarg'ayib, qurib qolishi mumkin. O'shaning uchun joyiga ahamiyat bering. Suvni unchalik ko'p sepmang. Suv xonada turish kerak. Xonada 3-4 kun turgan suvni ishlatishimiz kerak bo'ladi gullarga. Krandan olingan suvlar bo'lmaydi, muzdek suvlar ham bo'lmaydi. Gullarimiz o'sishiga yo'l qo'ymaydi. O'shaning uchun xona haroratidagi, xonada 2-3 kun turgan gullar gulga o'sha suvdan qo'ysak, yaxshi rivojlanishga yordam beradi. Mana ayol baxtini ko'rsatyapman, barglarini juda ham tez o'nib chiqadi bu. Unchalik injiq ham emas. Bu gullarni ko'proq ekib ko'paytirishlaringizni tavsiya qilaman. Xonada ham chiroyli ko'rinish, ham yoqimli, inson uchun ham yoqimli ko'rinadi. Mana bu ham ayol baxti. Buni ham 2
turi bor. Qizili ayoli hali gullagani yo'q, o'sha uchun olmadim. Keyingi videolarda balkim olishim mumkin. Dollar gulingizga albatta yaxshi niyatlar bilan qizil ipni bog'lab qo'ying, albatta amalga oshadi. Dollar gulini yaxshi parvarish qiling, uyingizga davlat olib keladi. Sizni qanday unib o'sayotganingizni mana shu guldan bilib olsa bo'ladi. Dollar gulingiz qanchalik yaxshi barglarni chiqarib ko'paysa, demak ishlaringiz har doim a'lo bo'lib ketayotgan bo'lishini ko'rsatib o'tadi yoki bildirib o'tadi. O'ylaymanki, video sizlar uchun foydali bo'ldi. Keyingi videolargacha sog' salomat bo'ling.